Var. Demin al. Siz ham dam olayam aka. Yaxshi dam oling. Vay be, şu telefon titkeni titkene. Ha hocam, geldiniz mi? Vay kudayım be. Kesel konuki barışım kere. Vay kudayım be. Okat yemiştim o. Vay, uzur ayı. İsimden çıkıptı. Hazır sızıp tayarlı bir aman. Hazır. Esin kursun, esin hayalda olsun. Hayalimden kurtarılıp dedi hocam. Manzura, qaysarlikni bas qil. Hayotimizni barbod qilma. Nega uyingga borib ota-onang bilan gaplashishimga qarshilik qilyapsan? Uydagilaringni hurmat qilishimni bilasan-ku. Vay vay, ayı nimalar qilyapsiz? Bor. Uyinga ket. Vay. Eringa o'zingni zo'r ko'rsatyapsan-da? Yalinib keladi deb o'ylayapsanmi? Ha? Vay, nima deganingiz bu ayı? Ering jo'natgan xabarni o'qib qoldim. Shunchalik ham xudbin bo'lasanmi, ha? Ayı, uni adabini shunaqa qilib bermasam, yana hunarini ko'rsatadi. Ha, adabini berarmish. Bor. Bittasini adabini beraman deb. Mana, hayotini rasvo qildim. Ikkinchisi shol bo'lib yotibdi. Olma meningni. Yo'qol. Seniki ortiqcha. Bor, ket, o'ylama. Yo'qol. Yuroqo. Bor, bor, eringdan ham ajralib qolasan. Qani ko'ta qizing? Qani? Oyi, qayerga? Haydayapsizmi? Nima deb boraman bu ahvolda? Qandoq kelgan bo'lsang, shundoq borasan. Bor. Boshingni egib borasan. Qilg'ilingni qilib bo'lding. Oyi,
Nimalar deyapsiz? Bo'ldi. Bor. Bor ket. Oyi, unaqa men qanaqa qilib boraman? Ket dedim. Tezroq ket. Men kasalxonaga borishim kerak. Yo'qol ko'zimdan. Yo'qol. Yo'qol ko'zimdan. Yo'qol. Qizingni ham olib ket. Qizim, qayerdasan? Ko'chada qopta o'ynab yuribdi avval. Hep bashalar qursin seni qiz bo'bi. Hammas menda gap eshitadi. Qizim, eshityapsanmi? Yur, uyga ketamiz. Xo'p bo'ladi, hozir. Oyjon, ketamizmi? Qayerda yuribsan? Ha? Niyatingga yetdingmi? Uyga ketamiz, uyga ketamiz. Mana niyatingga yetding. Ushla mana buni. Tush oldimga, ketdik uyga. Yur sen ham. Xo'p, so'kmang. Aka. Biror yangilik bormi? Yo'q. Hech qanaqa yangilik yo'q hozircha. Militsiyalar nima deyapti? Birortasidan gumonlanishyapti ekanmi? Hech narsa demayapti. Agar sen tayinli uka bo'lganingda, mana shunaqa ish bo'lmasdi. Qanaqa bolasan o'zi, ha? Na ishingni tayini bor, na uylanishingni tayini bor, na uyni eplamading. Judayam ishonchim katta edi sendan. Aka, kechiring, iltimos. Endi bunaqa bo'lishini kim ham o'ylabdi deysiz? Kim bizni dushmanimiz? Hayronman. Uyga chiqib kirayotgan sen eding-ku. Nahotki bilmaysan, kim bu ishni qilgan? To'g'ri, men ham ahmoq bo'lmasam, choyxonada gapirarmidim. Mayli. Alloh jazosini beradi. Baribir buni tagi ochiladi. Ochiladi. Ha. Mayli, aka, siqilmang. Alloh jazosini beradi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Mana bu sizga. Rahmat. Oyog'ingiz yaxshimi? Otdi, mana yuribman. Ha, yaxshi. Menga qarang. Nega siz har kuni keladigan bo'lib qoldingiz? Har kuni menga mana qish shokoladlar, gullar olib keladigan bo'lib qoldingiz. Telefon qilib u bu joylarga chaqiradigan bo'lib qoldingiz. Yo, yaxshi ko'rib qoldingizmi meni? To'g'risi ne turing? O'zicha bilasizmi? Qizlagacha mana qa ichidigini aytolmay turadigan bolalar vabshe yoqmaydi. Qizlagacha dangal, dangal ichidagi borini gapiradigan bolalar yoqadi. Gapira olmasa, nima qiladi turib? Chartta o'g'irilib ketib yormaydimi? Yaxshi qoling unda. To'xting. Ha? A nima siz? Ketdisi ketaverasizmi?
o'ylamaysiz mi? Belki bu kıza meni yaş ko'rib qolgandir deb. Sevgi izhor qilishimni kutayotgandir deb. O'ylamaysiz mi? Sizni yaxshi ko'rib qoldim. Menga turmushga chiqasizmi? Tushunmadim. Meni kim ko'ryapsiz? Men sizga unaqa qizlardan emasman. Mana ko'rdingizmi? Qizlarga sevgi izhor qilsa, turmushga chiqasanmi desa, bir pasda o'zgarasizlar. Do'stligimizcha qolganimiz yaxshi. Ey! Ha? Yana nima? Unaqa so'ramaydi de. Qanaqa so'raydi? Yumshoqro. Chin yuridan. Chiroyli so'raydi. Yo'g'e. Ha? Sizni yaxshi ko'rib qoldim. Menga turmushga chiqasizmi? Yana? Menga turmushga chiqasizmi? Menga turmushga chiqasizmi? O'qishimga ruxsat berasizmi? O'ylab ko'ramiz. Ko'rdingizmi? O'ylab ko'ramiz deysizlar-da, o'ylamagandan keyin o'qitmaysizlar. Xo'p, xo'p. Ruxsat beraman. Ayni so'rab ko'rishim kerak. Hali shunaqami? Oyizdan ham so'raysizmi? Xonimmi? Balkim sovchi jo'natsam, oyiz rozi bo'lar-a? Bilmadim. Yuvorib ko'ringsiz birinchi. Demak, siz rozisiz. Men unaqa deganim yo'q. Sovqotib qolmang. Sovuqmi? Rahmat. O'zingiz sovqotib qolmaysizmi? Yo'q. Men amallayman. Endi sizchi? Men telefon olsam. Siz uyga kiring. Mayli. Boring. Shikoyat uchun rahmat. Arzimaydi. Ko'rishguncha. Buni ertaga kelganingizda beraveraman. Demak, ertaga ham kelaman-a? Albatta. Ko'rishguncha. Bo'pti. Uyimga ham kelib oldim. Xudoga shukr. Xush kelibsiz. Alo. Ha, Majon.
Charoz, chiqyapsanmi? Voy, hozir, hozir, ammajon, shunda o'zimga qarab turgandim. Keldingizmi? Tezroq bo'la qolgin. Ha, issiqda qovjirab ketdim-u. Ha, ammo hozir o'g'limni dadamga tashlab keyin chiqaman, xo'p? Bo'pti, tezroq bo'l. Sebzorga. Xo'p, o'tiring. Tuzuymisan? Indamayam o'tib ketyapsan, ha? Bolam. Tuzuymisan? Ha, oyi. Ha, nima gap? Teshlikmi? Nima bo'ldi? Kuyoviz meni uydan haydab yubordi, oyi. Nima? Kuyovim haydab yubordi? Voy, o'ylab gapiryapsanmi? Sumkangni menga berchi. Nima bo'ldi? Bekordan bekorga nega haydar ekan? O'zlar har yerda yurar ekan, seni haydab borar ekanmi? Nima qilgan aybing uchun haydar ekan? Farzandini asra olmaganim uchun meni haydadi. Voy. Voy tavba qildim, nega haydaydi? Farzandini asra olmagan bitta senmisan? Qancha insonlar farzandini yerga beryapti, a? Allohdan zo'r ekanman. Nega haydar ekan? Hozir borib, nima desam deyman, onasini oldiga boraman. O'zi safarma safar yurar ekan-u, seni haydar ekanman. Hozir boraman. Oyi. Ha, nima deysan? Nega qo'ymaysan? Siz hech narsani bilmaysiz. Voy, nega yig'layapsan, yuragim o'ynatib? Nima, nimani bilmayman? Voy, gapir bolam, nimani bilmayman? Nega yig'layapsan? Voy, qiz. Oyjon. Hay qiz, nega indamayapsan, ha? Gapira qo, yuragimni g'alati qilmay, gapir. Qizingizga itdekki. A? Nima deysan? Voy, tavba qildim-da, tavba qildim-da. Nima deganing bu gap, ha? Bu gapni nimaligini bilasanmi, nega unday deysan? Nimaga unaqa deyapsan? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Nimaga unaqa deyapsan? Nima bo'lyapti, a? Bu gapni qanchalik yomonligini bilasanmi? Nimaga unaqa deyapsan? Aslida. Nima aslida gapir? Kuyovi safarga ketganlardan keyin. Ha. Mana buni ham ovolilik. Ey, qo'ysang-chi shuni, ha? Bo'pti. Ey, bo'ldingmi? Ketishimiz kerak. Ketishimiz kerak. Yonib qolishimiz mumkin, bolaqo. Senlarni deb bolamdan ayrildim.
Ay. Tırnağa zor bulup ot. Tırnağa zor bulup ot. Ay. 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 Yür, yür, yür ako. Diyapsan Kemal. Vay Kemal diyapsan mı? Kemal diyapsan mı? Ne diyapsan? Senin geçme can balam, senin geçmesin. Vay bahtsız buladı, bahtsız buladı. Senin geçti görme can balam. Vay üzülüp ketadı. Bahtsız kılamızım diyem can balam. Vay can miram şahlanı öyle yapma. Vay balam, vay balam. Bu günleri görüyorum, ne görebilir gelip yaşamaz mıydı? Ne bildim? Hepsi ki, ben ayıp durmam. Ben ayıp durmam. O ne ayıp dur? Bahtsız kıldım. Sizlerini bahtsız kıldım. Boyluydum. Davlettim sizlerini bahtsız kıldım. İkkeleyini bahtınca zomin buldum. Zomin buldum. Oteyni sillerden acırattım. Sillerini oteyinden acırattım. Şimdi yakışın sonunda bilmedim. Boylik kurkıldı, gözlerim uyulsun, gözlerim uyulsun. Min ayıp durmam bolam. Min ayıp durmam seni bahtınca, min ayıp durmam. Min ayıp durmam bolam, min ayıp durmam. Beni geçir bola, beni geçir bola, beni geçir. Ayı, ayı, ayıcan, ayı turin, ayı, ayı buldu. Uzizi korgayın, hamas yakış buladı. Sallan bahtın gizamı buldu. Ayı, bir yolunu topamız, ayı. Uzizi korgayın, bola. Orar yolunu uylap topamız. Vay sallanı bahtsız kıldım. Boylik beni gözümü kör kıldı bolam. Vay yüreğim, vay yüreğim. Ayı yığlamayın, hamas yakış buladı. Bir yılını toparmız ayı. Vay beni öley bolam, beni öley, beni öley. Ben sebepçim ben hamasa ki. Ne sebepçem ben, ben ayıp durmam. Beni geçireyler bana, beni geçireyler. Ha kızım, sen saati vermedin bu sovçilikke barıp, ce ağzıyla kulağıyla da bulup kayttıyla. Ha dede, kursan bulmayı buladı mı? Yapırmayın. Ha, haligi, şu deseyiz kızına onasına etmeysiz mi? Tilla yol iken, cüdeyem maktaşki arzı gülük, ailesiyem zor. Ukemni baktı bor iken. Uy uy uy, toy bulsun ha, toy bulsun. Ha, ukeyni baxta bor ekan. Ha, men ham shunga xursandman.
Ona kadar yaş. Dada. Ha. Haligi sizge bir gap aytmoqchiman. Ammam bilen Azizbek bilen maslahatlashdik. Agar yo'q demasiz, rozi bo'lsangiz, sizge bir yaxshi, imonli, halol, shirin so'z bir ayolni qidirsak, sizni uylantirishni reja qilyapmiz. Nima deysiz? Bu nima degani, qizim? Men yolg'izlikka ham ko'nikib bo'ldim. Endi bu yoshimda menga kim ham tiyardi? Voy dada jonim, nimaga o'zingizni kamsitasiz? Axir 40 yillama yoshdasiz-ku, yosh yigitsiz-ku, nima qilib to'ylansangiz, a? Ya, kamsitmayapman, lekin undan ko'ra qizim, endi navaralarimni o'ynatib u yoqqa sizlarni rohatinglarni ko'rib o'tirsam deyman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ana, gapingiz nevarangizga ham yoqmadi. Sizni uylantiramiz deyapti. Mayli, xonasiga olib boring, ovqatini beray. Uxlataqa ovqatini berib, uxlataqa bor. Xo'p, yur. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bolajonim, bo'ldi. Ana, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Dada. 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 Kim bor? Sizga kim kerak qizim? Keling qizim. Dada. Dada jon. Kızım. Siz ne cüdeyim sağındı? Yakşı mısınız? Rahmet. Yakşı oturupsiz mi? Rahmet ona kızım, rahmet. Yaşı geldiğime. Dadacığım. Bolama, bolama. Kanı otur ki kızım, otur, otur. Kel, kel, otur bolama. Sağlığınız yakşı mı? Rahmet. Rahmet ona kızım. İlahi amin, kadem yetti balığıtımız. Allah fazla karamda da bahram aylasın. Allah'a kibar. Dadacığım, sizi cüdeyim sağındım. Ana kızım, men ham juda sog'indim. To'ydan oldin kelib ketganingcha seni qaytib ko'rmadim. To'yinga borsam, onang kiritmadi. Manzilingni bilmasam, qidirib-qidirib topolmadim kızım. Shuncha yil o'tsa ham o'zgarmabsiz. Qayoqda deysan kızım? Sizlarni o'ylay berib qarib ketdim-ku. Bizni esladingizmi? Eslamagan biror kuningiz bormi, dada degin, bolam. Dada, siz ketayotganingizda singlim juda ham kichkina edi. Lekin men aqlimni taniganman. Siz har kun menga, singlimga olib kelgan shirinliklaringizni unutmaganman. Ayniqsa tug'ilgan kunimda olib kelgan qo'g'irchoq o'yinchoqlaringizni haligacha saqlab qo'yganman dedi. Otam tirik bo'lib, yetimlikda o'tgan bolaligim menga qattiq alam qiladi.
Uzun kızım, ben oturuşumunu kara. Ben hazır, hazır. İssık çay damlat, gelek. Dede, şu çayını ben damlay, ben gebereyim. Yok, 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 yok. Yok ya, bugün sen mehmanımsan. Uzun damlat gelme. Otur balam. Çıkıp oturup o gün bari. Dede. Çıkıp otur, ben hazır kelemem balam. Hazır, hazır. Sen çıkıp otura kal. Otura kal balam, hazır kelemem. Hazır. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bezovta qiladimmi? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Keling, nima gap? Keldik. Qotilni topdinglarmi? Qotilni-ku topmadik. Ammo ayolingizni tilla taqinchoqlarini topgandikmiz. Ha? Shuni bir ko'ra tasdiqlab bersangiz degandim. Ha, bu tilla taqinchoqlar xotirimga tegishli. Ha, xuddi shunday. Demak, bu tilla taqinchoqlar marhuma ayolingizniki ekanligini tasdiqlaysiz, shundaymi? Tasdiqlaysiz-a? Ha, tasdiqlayman. Ha, yaxshi. Siz o'zi bularni qayerdan topdingiz? Uke Sayjon uydami? Ha, uyda bo'lish kerak. Uxlayotgandi shekilli. İltimos chaqirib oring. Sayjon sizga nimaga kerak bo'lib qoldi? Tinchlikmi? Chaqiring, chaqiring. Bir nechta savolim bor. Mana. Hozir. Said. Ichkariga kiring. Said, Labbi aka, bu yoqqa chiqa qol. Oy, shukr. Ana, endi to'yini ham to'yini qilamiz mana shu hovlida chiroyli qilib. Senga yaxshi mehribon kelinoy keladi, a? Ha, bolajonim. O'zimni polvon o'ynayman. Voy dada, keling. Siz men ham qopman kelganingizni. Ha, sen bola bilan astoydil ovora eding-da. Ha, mashu bola bilan, mashu bola bilan. Mana shirin bola bilan. Ha? Ha, dodasiga keladimi, dodasiga? Qani? Kesinchi qani? Voy, gudu-gudu. Ha? Dada, xursandchiligimni mana shu bolam bilan baham ko'rib, o'zimga o'zim gapirib o'tiribman shu desangiz. Mana qarang, Azizam uylanish arafasida. Shunga ham shukr. Ah. Shukr qizim, shukr. Lekin endi o'zingni hayotingni iziga solsang yaxshi bo'lardi. Kuyov bilan gaplashgin. Injiqlik qilmasdan. Kuyovingiz bilan nimani gaplashaman? Endi bir ilojini qilib ko'ndirsang yaxshi bo'larmidi. Keyin alohida yashasalaring hammasi o'rniga tushib ketarmidi deyman-da. Voy dada, biz alohida yashaymizmi? Buni tasavvur ham qilib bo'lmaydi. Bu ichimizga ham kiradigan narsa emasdi. Agar bu gapingizni ana bu qaynonam eshitsa bormi? Tepa sochi tikka bo'lib ketadi. Ha, yo'q, to'g'ri. Bu haqda o'ylamayman ham. O'sha qaynonangni ham. Mayli, bir gap bo'lar. Said? Ha, tinchlikmi? Ha? Tinchlik. Keling. Tinchlikmi, o'rtoq komandir? Aytingchi, Saidbek. Bu taqinchoqlar qanday qilib sizni tilla furush tanishingizga tushib qoldi? Iloji bo'lsa, shuni batafsil tushuntirib bersangiz. Haligi kenayim shu taqinchoqlarni lombardga qo'yib, pul olib bering deb iltimos qilgandi. Nima? Nega meni xabarim yo'q, Said? Bilasizmi, Saidjon?
Yo'q, gaplaringiz menimcha yolg'onga o'xshayapti. Bu taqinchoqlar ekspertiza natijalariga ko'ra marhum keneyizni o'ldirilgan vaqtdan keyin tanishingizga oborilgan. Va uni aytishchi, siz o'sha paytda juda kuchli hayajonda bo'lgansiz. Bu bilan nima demoqchisiz? O'zingizni bosing, Saidjon. Sizningcha men har narsa bo'lishi mumkin. Mahalla ko'chasidagi kameralarda ham shu paytda uyingizdan chiqib ketganingizning tasviri bor. Menga qarang, akizning ayolida nima xusumatingiz bor edi? Nega uni o'ldirdingiz? Sayt, shoshma. Sayt, to'xta. Ushlay qochib ketsa. Sayt. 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 Senga? Voy, bobo sizga nima bo'ldi? Bobo, yaxshimisiz? Bobo. Yaxshimisiz? Ha. Yok. Yok. Sayı. Kamolga nima bo'lgan o'zi? Men sumayaptimi? Javob bermayapti qo'ng'irog'imga. O'sha o'ta uylangandan keyin o'zgarib qolgan. Yo. Ota! Abu, chanqadingizmi? Ko'k choymi? Chanqabsiz-da, ota. Ha, bir choy damlay deb kelyapman. Bugun juda ko'payib ketibdi-da, bolam. Ya. Ko'paydi. Ko'paydi. Soqqa ko'paydi. Salom. Otaxon, iltimos. Bizga ham achchiq choy damlab bering. Juda ham achchiqmi? Ichkarida sherigimiz tura olmayapti. Ha? Iloji bo'lsa. Xo'p, bo'ladi o'g'lim, lekin bunaqa ko'p ichmanglar, xo'pmi? Boboy! Pul kerakmi? Yo'q. Muammo yo'q. Tamom. Ota. Bu ovoz. Bir qop pul yetadimi? Bu ovozni qayerda eshitganman? Bor. Juda tanish. Pul tugamaydi. Bo'ldi. Achchiq. Ota, ichmaymi? Choy olib keling. Choy. Bo'ldi. Bor. Yur, salim ichkariga kiramiz. Achchiq! Juda ham achchiq! Juda ham achchiq! Kirilik choy o'zi olib keladi. Yur, salim! Mahkam! Zo'ridan keldi lekin! Eshit! Lejjanga! Voy! Lejjanga dilvale dilari ya lejjanga shorg'on bo'lib ketding-u salim
Nahotki. Nahotki bu o'shamarazlar. Demak, dadam. Dadam ular bilan birgalar. Dadam ham birovlarning ko'z yoshiga topilgan pullarga sherik. Bo'lishi mumkinmas. Nima qilishim kerak? Hoziroq ularni oldiga chiqaman. Bolamdan ayirgani uchun yuzlarini nimdan tiqib tashlayman. To'xta. Shoshma Sevara. Yana avvalgi holat takrorlanishi hech gap emas. Axir ular uch kishi. Ana, durust. Tinchlikmi? Tinchlikmi qizim? Nima bo'ldi? Nahotki shu bosqinchilar bilan birgasiz. Shu to'daning boshlig'isiz. Tushunmadim. Nega unaqa deyapsan qizim? Tushunmadim. Dada. Axir mana shu marazlarni deb meni oilam buzildi. Mana shu ifloslar meni farzandimdan ayirdi. Siz ular bilan bitta uyda nima qilyapsiz? Qizim. Bu nima deganing? Qanaqa ko'rgulik qizim? Qanaqa farzand haqida gapiryapsan? Qanaqa farzand? Sizga gapirib bera olmayman, dada. Qizim. Qizim. Meni umuman bu yigitlarga aloqam yo'q. Faqat bitta o'zim yolg'iz yashab zerikib ketdim. Bir do'stimni, bir mahalladagi do'stimni maslahati bilan bu yigitlarni ijaraga qo'ygan edim. Ular bunday jirkanch ishlar bilan shug'ullanishi. Yetti uxlab tushimga ham kirgan emas, bolam. Bo'lmasam ikki dunyoda ham eshigimni ostonasidan kiritmagan bo'lardim. Rostdan dedi. Aldamayapsizmi? Sizni bularga aloqangiz yo'q-a? Bolam, nima desam? Nima desam ishonasan? Qasam. Qasam ichsang qasam ichaman. Faqat gapimga ishon. Sizga ishonaman dedi. Gunohga botib qasam ichmang. Dadajon, sizdan shubhalanganim uchun meni kechiring. Menga ishonch bildirganing uchun, menga ishonganing uchun rahmat bolam. Rahmat. Dada, bularni nima qilamiz? Nima qilamiz? Men hozir. Hozir ularni kekirdagidan bo'g'ib tashlayman. Yo'q, dada. Meni qizimni xo'rlaganlari uchun qonlar bilan javob berishadi. Dada. Ular uch kishi kerakmas, dada. Ular o'ta vahshiy. Kuchiz yetmaydi, dada. Ular hech narsadan tap tortmaydi. Bolam, g'azablangan ota. Nimalarga qodir ekanligini bilmaysan, qo'yvor. Dadajon.
Sizni endi topganimda yo'qotishni istamayman dada. Jon dada kerakmas. Ayt. Ayt qizim, sen nimani xohlaysan? Sen uchun otang jonini ham qurbon qilishga tayyor. Ayt. Biz ularni qonun qo'liga topshiramiz. Ichki ishlarga qo'ng'iroq qilamiz. Ayta qol qizim. Alo, bu ichki ishlar idorasimi? Manzilni yozib oling. Sadirjon, tinchlikmi? Haligi aytmoqchi edimki, Malikani podezyonida o'ldirib ketishibdi. Qachon? Bugun tongda. Kim? Kimligini bilmayman. Hozir ichki ishlar xodimlari shu ish bo'yicha tergov olib borishyapti. Shuni aytib qo'y degandim. Bo'lishi mumkin emas. Shunaqa. Har kim qilmishiga yarasha jazo oladi. Voy, Maryam. Qanaqaro ishdik o'zi? Bilmadim. Aroqqa sen tushunasan-u? Voy, Mahkam. Nima, o'chib qoldingmi? O'zing o'chib qolding-ku. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jinoyat qidiruv bo'limidan Musayev. Rahmat. Mana ular. Ya, yetarli. Olib chiqamiz. O'chib qolding. Yo'q, qotib qolding. Otaxon. Siz bularni bizga xabar qilib yaxshi qildingiz. Shunaqami? Kimsizlar? Biz bularni anchadan beri qidiryapmiz. Qo'yvor. Qanchadan-qancha yosh kelinlar bularni barbod qilishdi. Qo'yvor. Qayoqqa? Minnatdormiz sizdan ota. Otaxon, to'xta. Seni bor. Bizni sotdingizmi? Ha? Ustingizdan yozaman. Qo'yvor dedim. Qo'yvor nomi? Qo'yvor. Hey, seni bor. Chiqar. Shuncha pul berdim-ku. Sotdingmi? İblas! Seni bas var! Kör bulasın! Hop git! Kör bulasın! Hala menden korasın! Bunu şundan kaldırmayman! İnsan kıyafasındaki hayvanlar. Uzum yürüme! Orta başlık. Uzum! Ularına... Olup barışımızda delil gerek bu. Men mantrik delil. Ular kılmışlarga cevap verişler gerek. Sevara. Faruk? Ey! Salam. Mahkam qayerdasizlar? Yo'q, qo'yvor. Qo'yvor, nima qilyapsan? Menga qara, qarshilik ko'rsatma. Qayoqqa ketyapsan? Qo'yvor. Qara tush oldimga. Yo'qmi? Qo'yvor. Sheriklarim qani, qo'yvor. Nima? Bizga ruxsat. Rahmat sizga. Rahmat. Al-qasos min al-haq. Ekkaningni o'rar ekansan, qaytar dunyo.
Nasim. Nasim. O'tkir. O'tkir. Ha, menmi? Senmisan? Yaxshimisan, do'stim? Ha. Yaxshimisan? O'g'ling qizimni qo'lini so'rab bordi. Sen nima deysan? Yo'qmi? Ha'mi? Men nima ham derdim? Bolalarimiz bir-biriga ko'ngil qo'yishgan ekan. Biz nima ham dirdik o'rtoq? To'y qilamiz. To'y. To'y. Ha. Rahmat. Rahmat. Do'stim. Akam. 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 Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Omon bo'l. Juda ham yaxshi. Juda ham. Qalay, Ranoxon, yoqdimi? Jiddiy ham. Zo'r-ku. Bunaqalarni-chi kinoda ko'rgandim faqat. Kinoda bo'ladi deb o'ylardim. Men uchunmi hammasi? Ha, siz uchun. Rostdan. Ha. Hammasimi? Voy, muncha zo'r. Voy, chiroyli ekan. O'zgacha. Yoqdi. Yoqdimi? Ha. Unda xursandman. Sizga yoqsa bo'ldi. Shamlarni qarang. Nega vaqtliroq aytmaysiz? Agar bunaqa joyga kelishimni bilganimda-chi? Anu, kinodagilarga o'xshab-chi men ham chiroyli kiyinib kelardim. Sochlarim ham chanu, chiroyli qizlar bo'ladi-yu kinolarda. Xuddi shunaqa qilib kelardim. Ogohlantirib qo'yish kerak-da. Kimimmi qarang? Mengacha shundayligicha yoqasiz. Rostdan? Ha. Mana shunaqa sho'x shodonligingiz yoqadi menga. Aldamayapsizmi? Yo'q. Menga qarang. Hop. Siz qachon mana shu kepkani, mana shunaqa yurishlaringizni qachon tashlaysiz? Nima? Yomonmi? Yo'q, yomon emas. Ertaga turmushga chiqqaningizdan keyin yana shunaqa yuraverasizmi? Endi bilmadim. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Endi shunaqa yurdimoqchisiz-da, yo? Ana. Bu boshqa gapda endi. G'alati-yu? Yo'q, g'alati emas. Juda ham chiroyli. Undan ko'ra bundoq kiyib olsam, mana ko'ryapsizmi? Yo'q. Chiroylilik. Mana shu kepkani shunday yechib qo'ysak. Mana yo'q. Osmonga ketdi. Siz nima? Kepkani qanoti bor deb o'ylayapsizmi? Osmonga ketdimush. Hamayla. Qo'ying, janjallashmaylik. Men bugun sizni chiroyli qilib kutib olib, mehmon qilmoqchi edim. Bir xursand qilmoqchi edim. To'g'rirog'i qanday tushuntirsam bo'ladi? Polisni so'ramoqchiman. To'g'ri ma'noda. Menga turmushga chiqasizmi?
Gul chiroyli ekanmi? Juda ham. Yaxshilab qarang. Nimasiga qarayman? Guldagi gul, chiroyli gul. Voy! O'zingizmi? Ha. Menga mi? Voy! Agar menga turmushga chiqishga rozi bo'lsangiz, mana shu uzukni sizning qo'lingizga taqib qo'yaman. Menga turmushga chiqasizmi? Voy! Muzikalar yo'q-ku. Akinolada muzikalar chaldiradi-ku. Skripkalarda mundoq qilib chaladi. Ey! U ham bo'ladi. Qani? Hozir. Ofitsiant. Rozimisiz? Roziman. Bo'ldi. Oyijon, endi hech qachon ajralmaymiz, ha? Yo'q, yo'q bolam. Endi birga yashaymiz. Xudo xohlasa birga bo'lamiz. Seni boshqa hech qachon yolg'iz qoldirmayman. Shuncha yil sendan uzoqda yashaganim uchun kechir meni, bolam. Meni kechir. Bilaman, siz rosa uzoqlarda ishlagansiz, oyi. Ha. Shunaqa. Nodir opam sizni har doim maqtaydilar. Oyim sizni juda ham yaxshi ko'radi deydilar. Nodir opangga katta rahmat. Baraka toping. Samiya opa. Uzr, men ham o'zimni vazifamni bajardim. Men sizni tushundim. Oyijon, uyimiz chiroylimi? Juda ham chiroyli. Senga o'xshaydi. Nega so'rading? Nodir opam ham biznikiga mehmonga borsinlar. Albatta boradilar. Borasiz? Albatta. Sizni taklif qilamiz. Bajonu dil boraman. Jonim. Sizga ham katta rahmat. Ketdikmi? Xayr, yodgora. Quchoqlashmaymizmi? Asalim. Meni ko'rgani kelib turki, xo'pmi? Xo'p, siz ham biznikiga mehmonga boring. Albatta boraman. Yaxshi boringlar. Mayli, sog' bo'ling. Voy, xudoga shukr. Xursandmisan? Ha. Chiq. Ketdik. Samiya opa. Javlon akani shuncha qing'ir ishlariga bilib-bilmay aralashib jinoyatchi bo'lib qoldim. Endi bu yog'i nima bo'ladi? Uylan. To'yga boramiz. Tushunmadim. Endi men qamalmaymanmi? Yo'q. To'yga boramiz, qistob. Iye. Ek qistayyor.
Zebo. Bilaman senga juda ham ko'p azor berdim. O'tgan kunlarimizda seni baxtli qilishni o'rniga juda ham ko'p azor berdim. Taqdir bizni achchiq sinovlarga tashladi. Lekin shuncha vaqt o'tgan bo'lsa-da, bilasanmi? Sen o'ylab yashadim. Xayollarimda faqatgina sen bo'lding. Agar taqdir bizni birga bo'lishimizni yana xohlaganda edi, seni butun umr qo'yib yormagan bo'lardim. Endi sizga tushdimmi? Zebo. O'tinaman sendan. Menga yana bir bor imkon ber. Agar yo'q demasang, oyimni sizlarniga jo'natmoqchiman. Sovchilikka. Jo'natib ko'ringchi. Rostdanmi? Yo'q, yolg'ondan. Hazlashmayapsanmi? Yo'q. Zebo, kechir meni. Men sendan hammasi uchun uzr so'rayman. Bilasam, men seni baxtli qilaman. Mana ko'rasan, ketdik. Nishonlaymiz endi buni. Mayli. Qizim. Labbay dada. Oying yaxshimi? Oyimni mazalari yo'q. Baribir hayotda otaning o'rnini bosolmasliklarini kech angladilar. Vijdonlari qiynalsa-da bildirmaslikka harakat qiladilar. Sirtdan bildirmasalar-da hamisha sizdan uzr so'rashga tayyorlar. Qizim. Ay faqat oyingda emas. Men ham aybdorman. O'shanda oila uchun, sizlar uchun kurashib, oyinga bor haqiqatni tushuntirishim kerak edi. Sizlarni qanchalik sog'inganimni, qanchalik ko'rgim kelganini bilsang edi. Necha martalab eshiklaringga borib, darvozani ochmasdan qaytib kelganlarimni eslasam, singling qalay? Turmushidan baxtlimi? Singlim baxtli. Dada, to'g'risini aytsam, juda ko'p gaplar bor. Vaqt kelsa aytib beraman. Siz shunchalik keraksizki bizga. Dada, siz bilan yashasam maylimi? Yaxshi bo'lardi qizim. Yolg'izlikda juda qiynalib ketdim. Sizga o'zim qarayman. Seva, shoshmasang-chi. Qayerdan kelyapsan? Repetitordan kelyapman. Ozgina gaplashaylik, o'zim kuzatib qo'yardim. Kech bo'ldi-ku, nimani gaplashasan? Ikki og'iz gapim bor senda. Maylimi? Gapir. Sevara, maktabni bitirib qayerga o'qishga kirmoqchisan? Xudo xohlasa, tibbiyot akademiyasiga. Oo. O'zingchi? Ha, men ota kasb. Militsioner bo'lmoqchiman. Baribir fikringdan qaytmabsan-da. Yo'q. Qiyin kasb bu? Yo'q, kasbingni yaxshi ko'rsang, menimcha qiyin emas. Mayli, Farruh, kech bo'ldi. Men bora qolay, bo'ptimi? Men o'zim kuzatib qo'yayman.
Oyimni bilmaysanmi? O'tirgan joyingda o'tir. Ortimdan borma. Xayr. Attang, bu safar ham o'xshamadi. Hamayli. Mumkinmi, doda? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, keling. Yaxshi o'tiribsiz. Keling, o'tiring, oldim. Rahmat. Siz xavotir olmang. Doda, ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Jinoyatchilarni qonun hukmiga topshirdik. Rahmat. Bu yoqqa xizmat bo'lsa shu yerdamiz. Xo'p, baraka toping. Rahmat. Shuni aytgani kelgandim. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Sevara, sen shu yerda bo'lasanmi? Mayli, yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Bu deyman qizim, bu yana yolg'iz qoladiganga o'xshayman, a? Dada. Oyimni oldiga boraylik. Yuragimizdagi kemtik, sog'inchimiz sal bo'lsa ham bosilarmidi? Jon dada, oyim juda ham afsusdalar. Siz bizga keraksiz. Dada, sizga o'zim ovqat qilib beraman, xo'p? Hozir issiqqina ovqat qilaman, birga ichamiz. Rahmat qilsam. Meni qo'limda issiq ovqat yeysiz. Rahmat qilsam. Allohga shukr. Bilmadim. Endi uyga ketamiz. Qani, o'tir. Ketdik. Qaysi uyga? O'zimiz uyga-da. Men dadamning ruxsatisiz hech qayoqqa bora olmayman. Dadam bilan o'zim gaplashaman. Xo'pmi? O'tir mashinaga. Mayli. Bering. Ana. Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'libdi. Ha, yaxshi. O'zgarib ketibsan. Qani, kir. Mayli. Xo'sh, gapir. Nima yangiliklar? Baribir orzuing yetibsan-da. Ha. O'zim sevgan kasbim. Bu kasbim bilan faxrlanaman. Qoyil, uylandingmi? Bolalar nechta bo'ldi? Uylanganim yo'q. Nega? Sendek qiz uchramadi. Hazilingni qo'y. Bu hazil emas. Boshingdan kechirganlaringni hammasini bilaman. Hayoting og'ir bo'lgan. Otang seni o'zingdan katta insonga o'zing xohlamasang deb berib yuborishini eshitgandim. Qolaversa farzanding nobud bo'lganini ham bilaman. Bir narsani senga yoshligimdan asrab yurgandim. Esingdami? Oy. Haliyam asrab yuribsanmi? Ha. Buni taqishga munosib qiz uchramadi. Xo'p desang, senga taqib qo'ysam. Menga turmushga chiqasan. Qarorim jiddiy. Haligi... Hayoting davomida ko'zingdan bir tomchi ham yosh oqizmayman.
senga faqat kulib yurish yarashadi. Yana yig'layapsan? Yo'q. Bu sevinch yoshlari. Senga bir yangilik bor. Seni yaxshi ko'rgan ovqat aytib qo'ygan. Bu ham esimda degin? Albatta. Oy, esizda. Afitsa, qarab yuboring bu yerga. Qo'yib tur. Oyjonga beramiz. Tinchlikmi? Bular nimadir demoqchi shekilliga dadasi. Tinchlik. Sen gapir. Men ham bilmayman, xabarim yo'q. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Gapir, chizmasdan. Nima qilgan odam yozvording-ku, o'g'lim? Yaqinda ota bo'laman. O'g'lim. Thank you.
Nodira. Sevara, qalaysiz? Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Qaysi shamollar uchirdi? Buncha chiroyli bo'lib ketdingiz. Sababi bor. Qanaqa sabab ekan? Buncha ochilib ketibsiz. To'g'risini aytsam, tashqi ko'rinishimda ham, ichki ruh hayotimda ham anchagina o'zgarish bo'ldi. Siz uchun shunaqa ham xursandman. Buning sababi nima? Turmushga chiqyapman. Rostdanmi? Sizni to'yga taklif qilgani keldim. Rahmat. Voy, siz uchun shunaqa ham xursandman. Tabriklayman, Sevara. Ilohim baxtli bo'ling. Siz baxtli bo'lishga juda ham loyiqsiz. Kimga turmushga chiqyapsiz? Buni tarixi uzun. O'o. Qachon eshitamiz bu tarixni? Gaplashishimiz uchun ancha sabablarimiz ko'payib qoptiku. Mavridi kelganda albatta aytib beraman. O'zi sog'ligingizda hammasi yaxshimi? Nima bo'ldi? Nodira. To'g'risi, tahlil natijalariga ko'ra nima ekan? Kelajakda farzandli bo'la olmasligi mumkin ekan. Bilasizmi? O'zim tibbiyot xodimiman-u, lekin tibbiyotda bu holatda hech qachon 100% javob berilmaydi. Albatta hayotda mo'jizalar bo'ladi. Men sizga juddagan mana shu mo'jizaga ishonishingizni tilagan bo'lardim. Albatta. Bir kun kelib orzularingiz amalga oshadi. Albatta ona bo'lasiz. Ilohim aytganingiz kelsin. Aytgancha Sarvar yaxshimi? Sarvar yaxshi. Hozir yaqinda zo'rg'a ovutdim. Bilasizmi, bu yerdagi bolalarni har kuni qo'ynidan bir xil narsa o'tadi. Har biriga har kuni bir xil javob berishingiz kerak. Har biriga ona kerak, ota kerak. Qani imkonim bo'lsa-yu, hammasiga ona bo'la olsam. Qiyin. Tushunarli. Ota-onaning o'rnini hech kim bosa olmaydi. Ha. To'g'ri. O'zim ham otasiz katta bo'ldim. Bu dardni tushunaman. Nima desam ekan? Sarvarjonga juda ham mehrim tushgan. Balkim uni asrab olsammikin deb ko'p o'ylayman. Yaxshi o'ylabsiz, lekin buning uchun avval o'zingiz turmushga chiqishingiz kerak. Keyin bilasizmi, farzand asrab olish uchun juda ham o'zingizni bu narsaga tayyorlashingiz kerak. Eng avvalo turmush o'rtog'ingiz bilan bu haqda gaplashishingiz kerak. Bu juda katta mas'uliyat. Lekin o'ylaymanki, agar turmush o'rtog'ingiz bilan bu borada yaxshi bir fikrga kelsanglar, bu yomon qaror bo'lmaydi siz uchun. Aniq gaplashib ko'raman. Yuring, birga tushlik qilamiz. Rostdanmi? Vaqtingiz bormi? Ketdik unda. Gaplashishgan vaqtim bor. Ha-da. Ketdik. Yuring. Ha, Farruh aka, xavotir olmang. Sarvarjon endi biz bilan. Bugun uyga vaqtliroq qayting, ha? Siz uchun ikkalamiz shiringina ovqat tayyorlab qo'yamiz. Ko'rishguncha. Opa, endi sizni oy desam bo'ladimi? Asalim. Albatta bo'ladi, bolajonim. Endi men seni oyingman. Seni dadang ham bor. Ismlari nima? Dadangning ismimi? Da. Rozimisan? Ketdikmi? Ketdik. Uyimizga boramiz, ha? Ha. Xayr qilib qo'y o'rtoqlaringga. Xayr. Xayr. Ketdik. Shirinligini qara. G'ir to'zim. Mana. Polvon bo'la. Asal o'g'lim mana. Polvon o'g'lim mana. Juda ham shirin. Shirin toyim meni. Adasini g'ir to'zi. Katta bo'lsa dadasini kasbini egallaydimi? Yoki sportchi bo'ladimi? Futbolchimi yoki katta bo'lsa rosa menga o'xshagan bo'ladi. Yoki futbolist bo'larmikan? Voy jonim bola. Assalomu alaykum. Iya,
Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Mah, bolani olib tur, men dadam o'kiray. Doktorlar hemen herkese tayyar duruyorlar işte. Ayycan, işte yapsız mı? Kim nedir beni öldürmeye gelmen değil? Kim beni gözümde çöp tıkmak için, şunu bulmak için bana? Aziz, aziz. Nimalar yaralaşıp kaldın? Siz hamma gapni aytib tushuntirdilar. Yordam berasiz. Albatta. Nega? Nima uchun? Go'zallik deng. Nima neksi? O'shani o'rasan.